Joma Suriyada 3 yoshida ekan havo hujumi ostida qolgan. Urushdan qochayotganda oilasi mingan avtobus avariyaga uchraydi. Joma qarshisidagi oyna chilchil sinib ko'zlarini ko'r qiladi. Otasi esa barmoqlarini yo'qotdi. Xotirasi zaiflashib qoldi. Ular bilan o'sha mash'um kunni gaplashmadik, chunki eslash og'ir va bu ularga azor beradi. Oila hozir Livanda yashamoqda. Beyrutdagi faqirlar mahallasida tor xonaga tiqilib olishgan. Kurd oilasi Suriya shimolidan kelgan. Ular arabcha bilmaydi va tarjimonga ehtiyoji bor. Bu oila Suriyadagi urushdan qochgan millionlardan biri. Jomaning yarasi har zamonda qonab turadi. Undan shisha bo'laklari sizib chiqadi. Biroq u har qanday 4 yoshli bolakay kabi hayotga chanqoq.